Nima endi ozoyinga borib ana Jasur akam bergan pulni qaytarib berarkansiz deysanmi? Endi borib hammaga meni yomon ko'rsatgin. Menga qara. Menga boruv. O'sha oyini beradigan puli kerak emas, tushundingmi? Sadaqa o'sha pul. Siz bu gaplarni yoningizdagi keliningizdan so'rang. Nimaga bolalarimizni mana bu qo'shni erkaklar olib kelayotganini? Tushundingizmi? Aqling joydami seni? Nima deyapsan? O'shir ovozingni. Bo'ldi, bo'ldi bolam. Uyalmaysanmi bolalarning oldida shunaqa deyishga? Narsalaringni. Boraqo, xonangga. Chop. Menga qara. Nima? Bolalarni haqiqatni bilib qolishdan qo'rqyapsanmi? Gapingni o'ylab gapiray bola. Kelinga og'zingdan chiqqan gapni gapiraverma. Yo, menga qarang opa. Qachondan beri meni oilamga burningizni tiqadigan bo'ldingiz? Bu nima deganing? Uyingizga boring. O'zingizning bolalaringizga qarang, iltimos. Menga aytyapsanmi shu gapni? Boshim portlab ketay deyapti. Iltimos sizdan. Ertaga gaplashaylik, iloji bormi? Zo'rg'a turibman oyog'imda, opa. Uzr. Meni haydading-a hozir demak. Shu majlisni ertaga qilaylik. Demak, haydading. Ha, haydadim. Ha. Kechiring, men bor uzr. Yuzga boring. Shu bitta bolani eplamasang aytmaysanmi menga? Aytmayman-ku dadasi. Bu nima qilyapsiz? Dadasi, dadasi. Mana senga. Qachon aqling kiradi? Hayda samon ketma. Yashashni istamayman sen bilan chiyapsanmi? Bunaqa gaplarni eshitmak tushundingmi? Bolalaring bilan gaplashgin. Uydagi gapni ko'chaga olib chiqmasa. Xo'p dadasi, aytganingizni qilaman. Bu bolani ham, ikkalasini ham o'zim tuqqanman. Yig'ishtirma shunaqa gaplaringni. Aytganimni qilgin. Sen bilan gaplashaversam asabim qo'ziydigan bo'lib ketgan. Mana shu aytganlarimni avvalroq qilganingda mana shunaqa muammolar bo'lmasdi. Xullas men ketdim. Bir ikki kun kelmayman. Bolalar bilan shug'ullan. Keyingi safar kelganimda mana bunaqa qiliqlarni qilishmasin. Ko'rmay qaytib. Xo'p. Menga qara. Men senga jiddiy aytyapman. Oxir yaxshilik bilan tugamaydi. O'ylayotgan narsalaringni hammasini noto'g'ri. Sen birinchi mana bu miyangni to'g'irlagin. Hamma narsani menga to'nkagandan ko'ra, odamga o'xshab aytganimni qilganingda, hozir hammasi yaxshi bo'lgan bo'lardi. Ayol kishi. Foydasi yo'q baribir. Sen bilan hatto ko'cha kuyda yurishga ham uyalyapman. Bilasanmi shuni? Ko'chada qara. Ayollarga qaragin, qizlarga qaragin, keyin o'zingga qaragin. Nima bu yurish? Faqat yig'isi, ko'z yosh, bir balolar orqadan telefonni kovlashtirasanmi? Nima qilasan buni hayotni? Menga qara. Har kuni mamnaqa bosh og'riqli. Bir na mazasi, na ma'nosi bor hayotni. O'zingga ham, menga ham ravo ko'rma. Tushundingmi? Men ham senga uylanayotganda ajrashib ketaman deb uylanmaganman. O'zimdan o'zim bu qarorga kelganim yo'q. To'ydan keyingi hayot umuman boshqa ekan.
Sen kanaka kızı din. Esledin. Nima bitti sende mi bala? Başka hiç kimde bala yok mu? Hala apamge derdini aytasan. Hala konu koşuyla menge gapirgen. Hatın iskili yürüptü, hatın izgili yürüptü koçaküyde. Nima bu? Erkek şu üçün şu narsa yakşı mı? Xullas, senga aytganning foydasi yo'q, yana aytaman. Shuning uchun tinchgina ajrashaylik. Mana bu bosh og'ridan qutulaylik. Tushundingmi? Agar tushunmayotgan bo'lsang, men senga boshqacha qilib tushuntiraman. Arzon ekan. Oling bemalol. Anora? Nima bo'ldi? Anora, Anora, ko'zingni och. Nima bo'ldi? Anora, Anora. Nima bo'ldi, Anora? Meni qo'rqitma. Anora, ko'zingni och. Anora. Telefon. Sabina, ho'v. Chindan ham Jasur akaga yordam bergim kelyapti. Lekin bunga imkoniyatim yo'q. Sora, sana aqling rostdan yo'qmi? Yoki o'zing shunaqa tutasanmi? Hozir ayolini o'lgandan foydalanib, boshini aylantirib olyapti. Shu gaplar senga kerakmi? O'z holiga qo'y uni. Yo'q joydan borib o'zingni yerga urma. Kerak bo'lsang, o'zi keladi. Nimaga tushunmayapsan? Jasur meni sevadi. Shundoq ham ajrashmoqchi edilar-ku. Men borib dalda bo'lsam, qaytanga yaxshi-ku. Menga qara, men ham aytvoman-ku. Kerak bo'lsang, o'zi keladi. Sevsa keladi. Dalda bo'ladigan boshqa yaqinlari ko'pdir balki. Yoki sendan boshqa hech kimi yo'qmi, gapir? Men seni do'stim deb gapirvoman. Senga rahmim kelib gapirib turibman. Sen uni hayotida yashamaysan. Bo'ldi, qilgin iltimos sendan. Dushmanimdan ham battar bo'lib ketding-ku, o'rtoq. Do'stim san deb senga dardim yetvotdim. Mani tushunmayapsan. Bo'ldi, qo'y. Ovqatlangani boramiz. Boshim og'rib ketdi, to'g'risi. Balki sana o'zing kelarsan-a? Xohlasang suv oldiga borib o'tiramiz. Nima deysan? Mayli. Ketdik. Asalimi. Malika, jonim, meni nimaga yig'layapsan? Aqlli qiz eding-ku sen. Qani menga qara. Akam menga uyim kelmaydilar dedi. Akamga ayting, uyim keladilar. Keladi. Oying o'lmagan bolam. Oying yuragimizda yashaydilar har doim. Kel qizim.
Sen yig'lasang, oying xafa bo'ladilar. Xo'pmi? Yig'lama. Xo'p, amma, oyimni sog'indim. Malika har soatda onasini so'rayapti. Men nima deb aytishni ham bilmayapman. Seni o'tirishing bunaqa bo'lsa. Xonadan chiqmaganing bilan hech narsa o'zgarmaydi. Tur dedim senga. Bo'ldi. O'zingni qo'lga ol. Odamga o'xshab yashashni o'rgan. 3 kundan beri ovqat yemayapsan. O'lgan odam o'lib ketdi. Bo'ldi. O'zingni qo'lga ol, irodali bo'l. Farzandlaring uchun yashagin. Gapirganim bilan hech narsa o'zgarmaydi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Shuncha bo'lgan ishlardan keyin qanaqa qilib yaxshimisiz deyish mumkin. Endi bu yo'g'iga nima qilmoqchisiz? Bir oydan beri bir og'iz ham gapirmaysiz. Bunaqa qilishingiz xato. Chunki hali farzandlaringizga keraksiz. Bilaman, oson emas, lekin sinovlarga chidamli bo'lishingiz kerak. Esizdami? Shu gapni menga bolaligimda juda ham ko'p aytardingiz. Bilasanmi? Uni so'nggi kunlarini yashayotganligini bilganimda edi. Balki umuman bir boshqa bir insonga aylangan bo'larmidim deyman. Nahotki bitta ayolga yaxshi erlik qila olmadim. Sora. Vaqtni orqaga qaytara olmasligimni o'ylasam, o'zimni umuman kechira olmayman.
To'g'ri, buni iloji yo'q. Lekin bolalaringizga mehribon dada bo'lib, ayolingizni ruhini shod qilsangiz bo'ladi-ku. Bunaqa siqilib o'tirishdan foyda yo'q. Mana ko'nglim sezyapti. Bu yog'iga agar farzandlaringizga yaxshi ota bo'lsangiz, Anorani ham ruhi shod bo'ladi. Sen aytayotgan narsa men uchun endi oson ish emas. Oson emas, bilaman. Men sizni yoningizdaman. Birga uddalaymiz. Men o'zim sizga yordam beraman. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Faqat bunaqa siqilib o'tirmang. Bo'ldi, yetar. Bolalaringizga ta'sir qiladi. Harakat qilaman, lekin juda ko'p xato qildim. Juda ko'p adashdim. Shuning uchun ichimda qiynoqlarim bor. Bu oson bo'lmaydi. Butun dunyo menga yordam qilishga chaqlansa ham, lekin o'tgan hayotim, o'tgan kunlarim baribir kino lentadek miyamda har kuni aylanaveradi. Buni hech qachon hech kim chiqarib tashla olmaydi. Jasur aka, o'tmish bilan emas, kelajak bilan yashaylik. Xo'p, harakat qilaman. Bo'ldi, ko'p o'ylama. Yaxshi bo'ladi hammasi. Men deb sen ham qiynalmagin. Ozgina vaqtdan keyin balki yaxshi bo'lib ketar. Meni ozgina o'zingga qo'yib bergin. Balki o'ylaganimizdan ham yaxshi bo'lib ketar. Mayli, men sizni har doim kutganman. Bundan keyin ham kutaman. Rahmat. Da. Ha, qizim. Bitta gapim bor. Seni qanaqa gaping bo'lishi mumkin menda? Oyim qachon keladilar? Oying. Ammam aytdilar. Yaxshi qiz bo'lsam, keyin kelar ekanlar. Mehmonga ketibdilar.
Meniyem, oyimni oldilariga olib boring mehmonga. Oyim oldilariga gitaman. Oyim har doim men bilan birga aylanishga chiqardilar. Meni hech qachon uyga tashab ketmagandilar. Nimaga bitta o'zlari ketdilar mehmonga? Sarapa menda menga oyi bo'ladilarmi? Oyim qachon keladilar? Dada, ayta qoling. Oyimni sog'indim. Bog'chada hammani oy solib ketyapti. O'rtoqlarim endi sanoying kelmaydimi deyishdi. Dada, ayta qoling. Dada. Dada. Mani eshityapsizmi? Oyim kelsa endi hech ham ovqat yemayman demayman. Uy ishlariga ham qarashaman. Bog'chaga bormayman deb xarxasha ham qilmayman. Vohli turaman. Iltimos dada, oyim kelsinlar. Olib keling. Olib kelaman qizim. Olib kelaman. Sen yig'lamagin, xo'p? Xo'p. Hammasi yaxshi bo'ladi. Dada. Ertaga senga yaxshi kiyimlar, chiroyli ko'ylaklar olib beraman, xo'p? Xo'p, dadajon. Aqlli qiz bo'lgan, xo'pmi? Dada, bilasizmi? Akam har doim yig'layaptilar. Akang bilan gaplashaman, qizim. Sen yig'lama faqat, xo'p? Xo'p, dadajon. Bolalaringni endi bunaqa olib yura olmaysan. O'zingga ham bitta odam kerak. Har kuni bitta yolg'onni qana qilib topasan bunaqada. Malika onasiga ichkib qolsa, kasal bo'lib qoladi. Opa. Xo'p. Uylanaman. Men ko'z ostimga olib qo'ygan bir qiz bor. Unda shuni ertaga yo'q hal qilaman. Yo. Uylansam ham faqat bittasiga uylanishim mumkin. Rostdan bizning muammolarimiz ko'p edi. Bunga senga uylanishimga meni ota-onam qarshilik qilgandan boshlangan. Bizni ota-onam tanishtirishgan. Va oqibatda baribir baxtli bo'la olmadik. To'g'ri tushun. Shuning uchun seni meni hayotimda bo'lishing. Meni oilamda bo'lgan voqealarni senga aloqasi bo'lmagan bo'lmaydi. Tushun. Bunga sen o'zingni aybdor deb his qilmagin. Men Anoraga faqat yomonlik qildim. Yaxshilik qila olmadim. Bunda faqat o'zimni ayblayman. O'zimga juda ham ortiqcha baho berib yuborgan ekanman. Shuning uchun boshimga mana shunaqa kunlar tushdi. Nima jazosi bo'lsa men o'zim tortyapman. Keyin bu yerda sen o'zingni aybdor deb hisoblama. Ortiqcha yukni olma, tushundingmi? Shuning uchun sendan iltimos. O'zingni, meni oilamni, meni oilam haqida qayg'urma. Nima bo'lgan bo'lsa, meni aybim bilan bo'ldi. Balki men siz bilan vaqtida aloqani uzganimda bunaqa narsalar bo'lmasmidi? Ba'zan inson ko'ngliga buyruq bera olmaydi. Meni deb seni oilang buzildi. Men bilan shuncha kunlarni birga kechirding. Birga tushgan rasmlarimiz balki telefoningda chiqib qolmaganida seni oilang buzilmasdi. Men hayotingda bo'lmaganimda sen albatta baxtli bo'larding. Men hayotingda har doim muntazam bo'lib turganligim uchun seni turmushing bo'lmadi. Agar men qarshilik qilmaganimda
سین آیلین بزول مگم بولرده انارانیم سینیم بختز لگینده خمسده خمسده فقط که نمین عیب دار من منه جزاسنه تارتیب من اوزم تارتشم کرک شنی چون می اکتب آلم نه عمرم ناخر گچه یخشلب تربیه خلشم کرک بو یرده سین اوزینه عیب دار خس خلشینه خوخلمی من شن دیمه Men ahmoq. Anora tirikligida o'zimni xuddi haqdek sanab, xotiningizdan ham rashq qilib yuribman. Mayli, nima ham qilardik. Bo'lar ish bo'ldi. Hammasi o'tib ketdi. Sen o'zingni aybdorsan nima? Vaqt kelib hammasi iziga tushib ketadi. Sen ko'p ham o'ylab siqila berma. Mayli, sen qanday yo'lni tanlagan bo'lsang, men qarshi bo'lmayman. Bir kun men ham yo'limni toparman. Shunchalik dalda bo'layotganing uchun rahmat. Ozgina chet elda yurib yashab keling. Balki hammasi iziga tushib ketar. Balki butunlay u yoqda yasharman. Balki qanchadir muddatdan keyin qaytib kelarman. 2 oymi, 1 oymi, 1 yilmi? Mayli. Mendan qanday yordam kerak bo'lsa beraman. Faqat taqdir taqozosi bilan bo'layotgan ishlarda inson hech qachon o'zini aybdor deb his qilmasligi kerak. Bu narsa insonni bir umr qiynab, bir umr azoblamasligi kerak. Seni azoblanishingni istamayman. Meni aybim bilan bo'lgan narsa. Jazosini ham o'zim tortaman. Kim ekan u? Soraga uylanaman. Unga uylanmaysan. Eridan ajrashib chiqdi. Kamiga senga ayoling tirikligidan beri ko'z suzib keladi. Unga sani o'zing emas, puling kerak. Buni juda ham yaxshi bilasan o'zing. Opa. To'g'ri, yoshlikdan siz bilan birga katta bo'lganmiz. Bilasiz, Sorani yoshligimdan yaxshi ko'raman. Uni turmushi buzilib ketishda ham meni sababim bor. Bollarimga ham Soradan boshqa qiz Anoradagi qara olmaydi. Mehr bera olmaydi. Kech bo'lmasa shaxsiy hayotimga aralashmang, opa. To'sqinlik qilmang, opa, iltimos. Mayli, ukajon, bilganingni qil. Uylansang uylan. Unda men bolalarni olib ketaman. Opa. Siz unga ishoning. Men buni juda ham ko'p o'yladim. Bu gapni aytish menga ham oson emas. Boshingni aylantirib bo'lgan-ku. Nima ham derdim endi? Lekin bilib qo'ygin. Agar bolalarga nimadir noto'g'ri qilgan ishingni sezib qolsam, bolalarni umuman ko'rsatmayman senga. Unaqa bo'lmaydi, opa. Shuncha yildan keyin tashab ketmayman-ku uni ham. Agar siz aytgandek mabodo biror kichkina sabab bo'lsa ham ajrashaman. Va umrimni oxirigacha hech qachon oila qurmay, mana shu bolalarim uchun yashayman. Ah.
Men endi umuman gaplashmasa kerak deb o'ylagandim. Nimaga? Chunki Anora tirikligi vaqtida unga ko'p nohaqliklar qildim-da. Yo'q, bunda sen aybing yo'q. Bilmadi. Shunchaki men juda ham ko'p yolg'iz qolishni xohladim. O'zimga kelib olishim kerak edi. Qisqa vaqtda bo'lgan hamma ishlarni miyamga sig'dirishim kerak edi. Xo'p, yaxshi. Endi bu yoqqa nima qilmoqchisiz? O'zingizga keldingizmi? Bu yoqqa agar sen qarshi bo'lmasang, hayotimni qolgan qismini sen bilan o'tkazmoqchiman. Agar bolalaringizga onalik qilaman desang, meni haqiqiy ayolim bo'lishga rozi bo'lsang, men xursand bo'lardim. Seni baxtli qilaman. To'g'ri, hozir tayyor emasman. Lekin kuchim boricha harakat qilaman. Anorada qilgan xatolarimni senda umuman takrorlamaslikka, qilmaslikka harakat qilaman. Qarangda, 15 yildan beri kutgan gapimni sizdan bunaqa vaqtda, bunaqa vaziyatda eshitaman deb o'ylamagandim. Men roziman. Aniqmi? Keyin afsuslanmaysanmi? Afsuslanmayman. Bolalaringizni o'z bolamdek ko'raman. Rahmat. Sizga ham rahmat. Umidjon, bolajonim, tegmaymanga. Nima mendan xafamisan? Qorning ochmadimi? U bu narsa qilib beraymi? Yo'q, kerak emas. Axir hech narsa yeganing yo'q-ku, ovqat yemading-ku. Menga sizning ovqatlaringiz yoqmaydi. Bolajonim, nimaga unaqa deyapsiz? Demaydim men sizga. Umidjon. O'g'lim. O'g'lim demang, siz meni oyim emassiz. Menga tegmang. Thank you.
ozgina sabr qilgin. Yaxshi bo'ladi. Yaxshi bo'ladi hammasi. Menga ishon. Men yoningdaman. Nima desang, nima xohlasang, hammasini men qilib bera olaman. Bilmadim, Maroza qiynalib ketdim. Psixologiyamga ham yomon ta'sir qilyapti. Balki o'sha paytda ketganimda yaxshi bo'larmidi? Bu ishlari bolani eplash menga og'irlik qilyapti. Sen menga ishon. Men sizga aytganman o'sha paytda. Uyga yordamchi oling deb. Yaxshi bo'lardi-yu. Bollarim ko'nmaydi-da, Sora. Keyin ertaga meni bollarimga qanaqa qaraydi ular? Sen meni yonimda bo'lgin, hammasi yaxshi bo'ladi. Men ham shunaqa deb o'ylagandim. Lekin bo'lmayapti. Balki o'sha paytda ketganimda. Bo'lmasa bunaqa qilaylik. Men ham ishga chiqmayman. 1-2 hafta uyda bo'laman. Yoningda bo'laman. Birga qaraymiz. Bo'lmasa agar sen aytganingdek yordamchi olamiz, xo'p? Xo'p degan. O'ylab ko'r, xo'p. So'z berasizmi? Olamizmi yordamchi? So'z beraman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Kayfiyatingni tushirma. Sizni yaxshi ko'raman. Men ham yaxshi ko'raman. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi, xo'p?